Voy, 161. Voy! Yaxshi, 0 dan 161 ko'taryapmiz. Hammalarga salom bo'lsin, sizlar bilan Gans. Bugungi videomizda sizlar bilan yana Bulldropga 10 ming so'm, короче, kam pul bilan yuzuk chiqarishga harakat qilamiz va bizda bu yerda promokod bor, o'shani ham ishlatib sizlarga ko'rsatib beraman. Men o'zim challenge qo'yganman, kam summadan, 15 mingdan o'tmagan summadan 2000 yuzuk yo'q deganda chiqarish. Xo'p, bolalar, unda biz videoni ko'p cho'zmasdan bu videoni boshladik. Xo'p, bolalar, mana Bulldrop saytiga kirib oldik. Bulldrop saytida bizda 80 Bullcoin bor. Biz birinchi bo'lib ochishni boshlaymiz. Men hozir Standoffni ochaman, chunki Standoffda чётко beradi mana ulardan. Ochaveramiz bo'lmasa, bismillahirrohmanirrohim deb birinchisini ketdi. Mana shundan yaxshi beradi o'zi. Mana shunisi kamlik, Anna bilaman. Aytdimu, 63 qoldi. Biza buni ochganimizga, тем более anavi ham beraveradi. Karamelka. Xo'p, mana buni ochib ko'ramiz. Qani, eng arzoni qancha ekan buni? 42 30, eng arzoni 12 ming. Xo'sh, hali bo'lmasa bitta o'tamiz, birinchisini ketdi. Nima ekan, ha? Va eng arzon tushdi. 19 mingga tushdi, kuydik. 34 qoldi. Mana yerda 27 ming bor edi, shuni ochib ko'ramiz ham. Nima berar ekan? Qani, bismillahirrohmanirrohim. Nima tushadi? UMP 277. Yaxshi, 53 chiqdi. Xo'sh, 61 bo'ldi. Shuni ocharamizmi, boshqasini ochamiz? Hotel boshqasini ochamiz. Hop. Mana buni ochamizmi 37 likdan. Shu yaxshi berayotdi, shuni ochib ko'raveraylik. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi berayotgan payt ochib olaverish kerak. Keyin tushmay qolishi mumkin. Ana, o'zi tushmadi o'zi. 14 minglik manimcha. Da, mana minusdamiz o'zi yana. Bolalar, qolgan joylarini tez-tez o'tkazib yubordim, kesib tashladim, chunki deganda hech bola bermadi. Qolganini video davomida ko'raverasizlar. Xo'p, promokod degan joyga kiramiz. Men Telegram kanalimga kirib ko'rsataman davomini. Mana bolalar, Telegram kanalimga kirdim. Har doim sizlarga eslatyapman. Men полный man Telegram kanalimda tekinga promokodlar beryapman. Mana sizlarga ishonmasanglar ko'rsataman. Promokod beraman. 200 obunachi bo'ldi, alhamdulillah. Qaranglar. Xo'p, promokod tashlaganman, o'chirib tashlaganman faqat promokodlarni. Mana turibdi o'zi, bittasi turibdi. Men buni qalaydan berganman, qaranglar. Necha pullik bu? 87 million, 37 minglik. Keyin undan mana shuni kuchlirog'ini berdim. 8 talik, 16 talik promokodlar beraman. Bu promokodlarni o'zlaring ham ishlasalaring bo'ladi. Как ishlaymiz desalaring, mana yerda tepada qadab qo'yganman. Shuni bitta bosasizlar. Keyin mana bu yerda ссылка bor, shunga bosamiz. Mana men profilimni ko'rsataman hozir sizlarga, 26 ta bor. Mana hozir ittalab bitta promokod oldim mana. 30 nechta edi? 32 ta edi. 6 talasidan bitta oldim. Hozir shu promokod terib qilib ko'ramiz. Mana promokod turibdi. Hozir mana promokodni oldim, ishlatib ko'ramiz ham. Ishladi mana. Bo'ldi, mana topdim, mana 0 turibdi o'zi, 0. 0 Bullcoin bo'lib turibdi. Ha, hozir bizga tushsa mana shuni 2000 talik tushadi agar bitta tushib qolsa. Lekin bismillahirrohmanirrohim. Xudo xohlasa ochamiz, ha. Bismillahirrohmanirrohim. Ketdi. Shu mifikidan bersa zo'r bo'lardi-da. To'xtasi, to'xta, to'xta, to'xta. Beril. Voy, 161. Voy! Yaxshi bola, 161 ko'tardik. Nima dedim sizlarga? Hozir man 0 dan 161 ko'taryapmiz. Xo'p. Issiq shokoladdan ochamiz. Eng arzoni qancha edi buni? 49. Kuymaymiz зато. Qani, bismillahirrohmanirrohim, ketdi. Eng arzon tushdimi deyman? Yo'q, ajdachalik. 91. Yaxshi, yomon emas, yomon emas. Xudoga shukr qilamiz. Bor, yo'qdan ko'ra bor. Xo'p, bundan chiqamiz. Xo'p, normalniy bitta ko'taramiz, ha. Bizada hozir necha pul? 114 bor. 114 ga normalniylar bormi? Xo'sh, topaylik, ha. Shu mantiydan ochamizmikin? Yo, to'xtanglar, bitta ana alviya salatmidi shunaqasi bor edi-yu. Olivia salatmidi? Astag'firullah. Olivia 249 ekan. Ya, bizga yetmas ekan. Shuning uchun mantiydan ochamiz, mantiy. Eng arzon qancha? 27. Voy, past ekanda. Xo'sh, eng balanti 2000. Ham Xudoga tavakkal qilib ochamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ketdi. Nima tushadi ekan? To'xta, voy, o'tib ketib qoldi. Va 25 minglik tushdi. Yo'qqa chiqardik. Хотя бы 60 chiqarsam bo'lardi. Yana xato qildim. Ey, voy. 56 qoldi. Boyagisidan shuni ochib bo'lar ekan o'zinikida. 56, 67 boya shuni ochsak bo'lar ekan. 37. Bismillahir rohmanir rohim, ketdi ham. Nima beradi bizaga? O, shotgun. 15 mingdan 179. Voy. 179 millisidan berganda чётко ish bo'lardi. Xo'sh, chiqamiz bu yerda qora teshikdan. 27 million ochamiz. Qani, ketdi. Nima beradi? Nima beradi? Pestik. 163 chiqsin. Voy. Shuninglar ichim o'tib ketdi, 123 chiqsa ham hozir. O'sha ikkitaliklar chiqish yomon, bittasi tushib, voy, o'tib ketib qoldi. Shu yana shu pestikmi? Voy. Shuninglar bola hozir bismillah ketdi. Ichim o'tib ketdi. Kuydik endi mana. 12 millimi? Voy. Hozir biz parametrlarni ishlatamiz. Qani, oldinglarda, o'zinglar oldinglarda 172 bor ekan, qani. Nima chiqib beradi? Eng chiqarsa. Voy, 19. Shuni hozir ochamiz, qani. Nima beradi? Bunday qilamiz, sotamiz uni. Ochamiz. 32 bo'ldi. To'xtanglar, 32 bo'lgan bo'lsa, boyagini ochamiz. 32 bo'lgan bo'lsa, boyagini ochamiz. Yana 5 bo'lib qo'ying turibdi bizga. Shu payt hozir. Bismillahir rohmanir rohim, qani, ketdik. Qani, go. Tishtani. 67 chiqsin, dedim, 16 chiqdi. Tishtani, tishta hamma joyga. Hozir mana shuni ochamiz, qo'yinglar. Bismillahir rohmanir rohim, qani, ketdi, go. Qani, go deydi. Qanasi kim bu? Voy. Hop, bo'lamiz, sizlarga bitta чётко risk qilamiz hali. Har foydasi yo'q, bu yerda hech narsa chiqarib ketolmaymiz. Shuning uchun qilamiz, 100 qilamiz. 100 likdan ochamiz. Mana shunday qilamiz, necha foiz? 6%. Xudoga tavakkal qilamiz. Inshaalloh o'sha chiqarib ketamiz. Bismillahir rohmanir rohim, ketdik. Voy, kuydi, bar foydasi yo'q edi, kuyishimiz ham. Qani, 0.11 ham ishlatamiz. Biz pulimizni oxirigacha ishlatamiz. 0.11 deb qilamiz 50 ga. Foydasi yo'q bizga, o'yla. Ishlataveramiz. Ha, risklar, balkim tushib qolar. 1%, bismillahir rohmanir rohim, ketdik. Voy, 100%, 1% narsa qilish mumkin. Xo'p, bo'ldi. Sizlar bilan Guns Power bo'ldik. Yana hech bola chiqara olmadik. Yana keyingi safar qo'llab-quvvatlay deb ochmoqchi bo'lsanglar, ko'proq ochinglar, oching deb qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsanglar, kartani ham tagida qoldirib ketaman. Bemalol donat qilishinglar mumkin. Donat qilsanglar, keyingi safar ko'proq summaga ochamiz va obunachilarimga ham ochib beraman. Kommentariyada bittasini aniqlayman. Kommentariyani ko'proq yozinglar, bang'latib tashlanglar, keyingi safar o'sha akkauntga kirib, UC tashlab ochib beraman. Sizlar bilan Guns Power bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Xayr, salomat bo'linglar.